televizori buzilib qolgan bir musulmon oilasi uni tuzatish uchun uyiga sozlovchi ustani chaqirdilar. Usta televizorni sozlamoq uchun orqa uskunalarni ochdi-yu hayratdan dedi. Shunchalar ham bo'ladimi? Bu nimasi? Oila a'zolari nima gapligidan bexabar hayron bo'ldilar va qiziqish bilan usta yoniga borib nima gapligini bilmoqqa oshiqdilar. Televizorni ichki qismi non uvoqlari va kichik to'rg'amlari bilan to'la edi. Xonadon a'zolari ham hayron bo'ldilar-da oiladagi jajji 4 yoshli qizalog'iga qarashdi. Qizaloq yerga qarab yig'lamsirab dedi. Men och qolgan bolalarni ko'rib, ularga ovqat berdim xolos. Qizaloq har gal afrikalik ochlikdan qiynalayotgan bolalarni oynai jahon orqali namoyish qilganlarida ularga rahmi kelib, televizor teshiklaridan televizor ichiga non tashlar edi.